assalomu alaykum barliq sharqiy turkistonlik qarindoshlar, hozirgi vaqtdan xayrli bo'lsin. Men Misr Azhar universitetida o'qib Turkiyaga qaytib kelgan o'quvchi. Men qarindoshlarim haqida guvohlik bermoqchi. Qora kimlik mening akam Abdurahman Ahmad bo'ladi, qizil kimlik bo'lsa mening inim Abdurahim Ahmad bo'ladi. Ismim Ablikim Ahmad. Men Sharqiy Turkistonning Qashqar shahar Bashkirim yeza yaqinlik kentidim. Men Azhar universitetida o'qish jarayonida mening iqtisodimni mushu qarindoshlarim ta'minlab turadi. Hozir ota-onam yenimda bor, mush Turkiyada. Bu qarindoshlarim men Misrda o'qiyotgan vaqtda qarindoshlarim Xitoy saqchilari tomonidan tutilgan. Har ikkilasining Xitoy qonuniga xiloflik qilgan hech qanday bir ahvoli yo'q. Akam bo'lsa, akamning uchinchi bolasi qo'saqda edi. Hamda hozircha oilasining ham o'zining hech bir xabari yo'q. Inim bo'lsa, yangi oila qurgan. Enim nomi bir balasi bir oylik bo'lgan vaqtida saqchilar tomonidan tutilgan. Hamda buning oila bola chaqasining hech qanday xabari yo'q. Allohning rahmati bilan qarindoshlarimning ham vatanim Sharqiy Turkistonning Xitoylarning qo'lidan tezroq ozod bo'lishini chin ko'nglimdan umid qilma ham duo qilma.